Wasabi. Yeah. Bu sarkazm. Umrimning so'ngida yolg'iz kezdim, lekin nega men seni yonimda ko'rmadim. Muhabbat sharobini men ham ichdim. Xayoldek sevgi bu hayotda bo'lmadi. His qilaman o'zim katta odamdek. Estirada nega menga motamdek. Kechagina 14 ni qarshi olgandek, 20 yoshda bu tipa qaragandek. Da o'zgarib ketdi-ku barcha madaniyat, yoshlarda nimagadir qolmagan uyat. Saviyas past bu yana bir yulduz, sifatli kontent qanoti bo'psiz. Men yozaman reptinim bilmasdan, axlat tozalayman xalq miyasidan. To'y bo'lganman buni muzikasidan, kar bo'lib qolsam deyman dastidan. Yoshligimda hech bunaqa bo'lmasdi, qizlar rommaga reklamamasdi. Bunaqa lo'sherni nega ko'rmasdim? Menimcha muammoni gapirish vaqti. Qishda sovuq qor o't izlabman, o't chopardim ayt qo'l muzlardi. Issiq bo'lmasa elektrli pech qo'shganimda yo'q to'kuzlardi. Ukamni yuragini PUBG jo'sa, kelajakda qanaqa biz uy quramiz? Biz ko'risharmiz, xudo xohlasa, afsus nigohida termulamiz. Singlim sahnada yarim yalang'och, singlimligidan jirkanaman. Meni o'zimcha faqat kommentda polvon, hayotda jimman berkinaman. Gohida hurmat yozaman deb men o'zimcha ozgina pont qilaman. 15 yoshmandan kichkina bolalarni shu olib o'zim razbor qilaman. Gohi maqtanaman kimnidir aldab, nomus buzaman, sevaman seni deb. Buni haq bilaman, nechaman maydan nomim bor, yuribman u erkakman deb. G'aflat bosdi bu pok qalbim, buni yuzimda kulguda yashirardim. Maktab sentyabr oylari formaga tinim bilmasdan ishlardim. Meni yoshim 16, qo'limda 6 kent. Yosh bolamasman deb nega tamakini pontladim. O'zimcha osmon menimcha filmda ko'rgandim. Esimda yana bir hurmatdam, qo'ydim birinchi manqaddamni. Shundan beraman sevgini sehrida yo'qotib bugandim. Qorin o'tammi, oradan o'tadi kuz, to'rbahor o'tadi umidim o'zdim. O'zga yorini topadi so'ngra fasllar o'tib o'zimni o'nglab. Ey, bu sarkazm, chungan chundi va miyig'ida kuldi. Chunmaganing bo'lsa aytani kutubxona kirib ichidan tor miyangni to'ldi. Rap desa xayolingga birinchi pog'onada bo'lishga tayyorman-da kirib. Qani bachkani masxara boz bayner chalamani mana ko'rsat rap ekan deb. Yo'q sallaga aktiv kerak, bahonada oliyla 4-5 bachkani klip. Har bir detaliga yarashadi, bo'lishga qarashadi, yanada ham achinarli rock cringe bitch. Yoshingga munosib bo'lishga talpin, yoshimga mos emasmandagi talqin. Salqin joydan izlama quyoshning taxtini man qilib. Black hole bor ekan hali borsan, ko'nglim minor seni ko'rsam. Kecha krasniy bayroq ostida nomida, bugunda yashilmi bala bo'lsan. Kuchishadi bular xayolida bariniga o'sha ertak to'qimasa o'qotda shahzoda. Lekin baba yakka bu alohida mavzu, chunki malaka emas zotan. Rapman haqiqatim bor, jon kuydirsam balki qilar kor. So'z boylik meni ustun tarafim, sahroda xuddiki qo'pir o'qlabam. Beriladi hayotda bir marta imkon, o'qimadim bir o'tirib yozmadim insho. 3 reja tuz yoz o'tir o'ylab, men yozdim baho beringlar. Bolalik yashini surolmagandim, malotchi faxriy tan olmagandim. Bosh qotirmalar, hisob kitoblar, yurakda g'amgin mana bu notalar. Rap meni ko'taradi har taraflama, dunyo qarashimni san ko'p farqlama. O'ng tomonda kim bo'lsa chaptaman, ko'rsat mahorat rapda chattamas. Miyang yetmasa tez yordam, doimgidagina ChatGPT. Qanaqa bir xillik yana man qo'rjanzi sallanib bo'lsa hiting. Hali beri saviyamiz o'smadi, versos xumorimni bosmadi. Bularni kimdir otmadi, TikToker qarasani bugun so'kmadim. Ba'zida Amir Temur ajdodimni deb meni xayolimda isyon. Tarixda o'qib bergandilar ustoz, o'shanda o'tardi boshqacha hissiyot. Hozirchi yoshlar bachkana vaynir streamerdan olishadi o'rnak. Xaltura to'y bob qo'shiqlar chiqib mazmun meni qara ketdi ko'rinmay.